Cheguei no baile, luzes a Bo'sh o'tiring. A, bo'shmi? Rahmat. Ishon, Ahror, san baxtingni topding. Endi faqat чётко чётко прикол lar qilib o'rash kerak bu qizni. Ovqatingni yig'ishtirib tur, dabba. Ko'ziga qara. Qayerga qarayapsan? Ko'ziga qarab tezroq gapni boshlamaysanmi? Ishon, Ahror, bu sani baxting, ishon. Bu qiz aynan sani tanlab, o'zini yoniga taklif qildi. Gapir endi, прикол qil, qanaqadir qiziqarli voqealar haqida gapirib ber. Qizlarga hozir yoqadi shunaqa narsalar. A, kulurma, hadeb kuydirgan kalladek. Прикол qil, qiziqarli narsa haqida gapir. Anaqa Voy bila, Ahror, dabba, tushib yubording-ku. Hatto ham ovqatini so'radim, ovqat yeyapsiz degan bo'ldi. Ramyon gir. Hazil kelib qoldi deb gapni boshla. Bitta zo'r hazil kelib qoldi-da. A, shu narsa ko'p yemang. Nima? Kechqurun ichingiz kelmay qoladi.